بسم الله الرحمن الرحيم. Payg'ambarning vazifasi Alloh subhanahu va taolo tarafidan kelgan hukmni yetkazish. Hidoyat bu xohlasa ham xohlamasa ham beriladigan arzon narsa emas. Alloh o'zini xohlagan bandasini hidoyat qiladi. Ya'ni hidoyatga qalb bilan tashna bo'lgan kishilarni hidoyat qiladi. Ba'zi vaqtlarda ham munofiq bo'lgan kishilarning haqida xabarlarni ba'zi musulmon birodarlar yetkazib qolgan vaqtda ham ularning ba'zi nayranglarini bilamiz birodarlar. Lekin Alloh subhanahu va taoloning rasuliga bergan ta'limi ulardan yuz o'g'iring, o'zingizning ishingiz bilan mashg'ul bo'ling deyapti. Allohga tavakkul qiling, Alloh yordamchilikka kifoya qiladi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam islomni tushuntirish, islom da'vatini oldiga surish, islom jihodini oldiga surishlik bilan mashg'ul bo'ldilar. Munofiqlar kun sayin o'zi sinib boraverdi. Alloh yordamchilikka kifoya qildi. Alloh qiyomatgacha yordamchilikka kifoya qiladi. Qur'oni Karim u kishini sifatlarini yod qilinganda ummiy deb yod qildi. Ya'ni xat yozishni bilmaydi deb. Xat yozishni bilmaslik yer yuzidagi hamma insonga nuqson bo'lsa, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga mo'jiza bo'ldi. Alloh u kishining xat yozishlikni bilmasligini iroda qildi. Hujjatni quvvatlik qilishlik uchun xat yozishni bilmagan kishidan Qur'oni Karimning tilovat qilinishligi kishilarning iymonlariga, iymon keltirishlariga yana ham yo'lni yaqinlashtirishligi kerak edi. 1400 yildan beri Qur'oni Karimning bitta harfi o'zgarmasdan saqlanib kelyapti. Qur'onni yo'qotishlikka son-sanoqsiz dushmanlar bo'lishligiga qaramasdan. Xususan bu diyorlarda Qur'onni yoqib, Qur'onni suvlarga tashlatib, hatto o'lim xavfidan qo'rqib, Qur'onni qabrlariga ko'mgan ming-ming voqealar bo'lishligiga qaramasdan Qur'oni Karim hozirgacha har bir xonadonda saqlanib kelyapti. Mana bu Qur'onning butun dunyo hamma o'rganib, bu Qur'ondan biror bir xatoni topgani yo'q haligacha. Topolmaydi ham qiyomatgacha. Dunyodagi tuzilgan qonunlarning hammasi haftada o'zgaryapti. Bu qonunlarni tuzgan odamlar tarixda la'natlanib qolyapti. Ammo Qur'oni Karimning tuzgan qonuni biror bir qonun o'zgarmasdan kelyapti. Hozirgi vaqtda ham ko'p xabarlarni har taraflarga tarqatayotgan kishilar nihoyatda ko'p. Hatto butun xabarlarni hech qanday bir tashvish tug'ilmagan jamoalarning ichida vahimalarni paydo qilib, ularni parokanda qilayotgan yahud tabiat bo'lgan odamlar ko'p turadi. Biror bir narsaga xushyorlik, hozirlik ko'rib turgan vaqtda xotirjam bo'lishlikni ularga aytib, nihoyatda hech gap yo'q deb ularni susaytirib qo'yadishlikka sabab bo'layotgan maraz jamoalar ham yo'q emas birodarlar. Hozirgi vaqtda ham atrof musulmonlarini bularning parokandaligi haqida berilayotgan ko'p xabarlarning hammasiga ishonmaslik kerak. Ularning o'rtalarida ixtilofotlar bo'lyapti degan xabarlar hammasini gap qilib tarqatib yurmaslik kerak. Qur'oni Karimning bu ta'limiga zid bo'ladi. Bu narsani haqiqatini biladigan kishilardan so'rab o'rganmoq kerak. Dunyoning hammasi birodarlar o'zining maqsadini ro'yobga chiqarishlik uchun har xil xabarlarni tarqatadi. Xususan musulmonlarning o'rtasida har xil bir xabarlarni tarqatib, ularni parokanda qilishlikka hozirgi dunyodagi hamma islomdan boshqa jamoalar harakat qilyapti. Bu narsani musulmonlar yaxshi his qilmoqlari kerak. Mana bu oyat hozirgi voqeamizning xuddi hozir shu Qur'oni Karim oyati nozil bo'lgandek bizi ustimizdagi xabardir mana.
her bir narsada özingizni sharafli bo'lishligingiz uchun agar kurashsangiz, u sharafli bo'lishlik hammaga kurashda nasib bo'lmaydi birodarlar. Sharafli bo'lmay, o'zining obro'si ketayotganligini ko'rgandan keyin bu kurashlar ham to'xtab qoladi. Ammo Alloh yo'lida bir odam kurashsa, u yer yuzida yakka qolgan holatda ham yer yuzining hammasi atrofida to'planib turgandek his qilaveradi. Agar insonda taqvo sifati topilsa va shu taqvoning alomati bo'lgan har bir o'rinda hech qanday malomatchining malomatidan qo'rqmagan holatda haq so'zni so'zlasa, Alloh subhanahu va taolo uning amallarini o'nglab qo'yadi. Innal hamdalillah nahmaduhu va nasta'inuhu va nastaghfiruh va na'udhu billahi min shururi anfusina va min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu va man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله قال الله تعالى في كتابه يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سفر المبارك سببليك قرآن كريمدن توختاب قلغن درسمزن دوام اترمز قرآن كريمدن دوام اتياتكن درسمز سوري نسانين استعيذ بالله وَمَنْ مَنْ يُطِعِ الرَّسُولَ فَقَدْ أَطَاعَ اللَّهِ وَمَنْ تَوَلَّ فَمَا أَرْسَلْنَاكَ عَلَيْهِمْ حَفِيظًا وَاللَّهَ عَلَمْ Şu ayet kelimeyi kelip tuhta geledi. Allah subhanehu ve teala bu ayette Resul sallallahu aleyhi ve sellem'ye bulgen itaatine Alloh subhanahu va taologa bo'lgan itoatning ayni o'zi ekanligiga buyuryapti. Alloh subhanahu va taolo tarafidan kelgan hamma payg'ambarlar o'zlarining shariat xususida havolari bilan gapirgan emaslar. Ular Alloh subhanahu va taoloning buyrug'ini qanday bo'lsa o'zgartirmagan holatda yer yuzining hammasi yagona bir payg'ambarga qarshi chiqqanda ham Allohning hukmini zarracha o'zgartirmagan. Ular havosidan gapirmagan. Biroq g'azablantiruvchi so'zlar sababli g'azablanib Allohning hukmini o'zgartirib qo'yishmaganlar. Yo'inki dunyoni qiziqtiruvchi narsalari sababli biror bir hukmni o'zgartirmaganlar. Shuning uchun ham ular Alloh subhanahu va taolo tarafidan bo'lgan hukmda eng amonatli kishilardir. Bularning buyrug'iga itoat qilishlik shariat xususidagi Allohga itoat qilishlikdir. Qur'oni Karim mana bu narsani bayon qilib, "Man yuti'ir rasul faqad ato'a Alloh." Kim payg'ambarga itoat qilsa, Allohga itoat qilganligida shak shubha yo'qdir. وَمَنْ تَوَلَّ فَمَا أَرْسَلْنَاكَ عَلَيْهِمْ حَفِيظًا Şun bilen birge, peygamber buyruğuge itaat kılmagan vakitte, peygamberler bir kişini küç bilen hidayet kılıçlik hukuku yok ekelligini ham beyan kılıyabdi. Peygamberinin vazifesi Allah subhanehu ve teala tarafından kelgen hükümünü yetkiziş. Shu hukmni yetkizish yo'lida jihad qilish. Ammo kishilarning
hidoyat qilishlik payg'ambar vazifasi emas. Payg'ambardan hukmidan agar bir kishi bosh tortgan bo'lsa, sizni ularni hidoyat yo'lida hidoyatga majbur qilib saqlab qoluvchi qilib jo'natmadik, deyapti Alloh taolo. Boshqa oyatlarda istaidu billah innaka la tahdi man ahbabta walakinna Alloh yahdi man yasha. Siz yaxshi ko'rgan kishingizni hidoyat qila olmaysiz. Alloh o'zi xohlagan kishini hidoyat qiladi. Ya'ni hidoyat Alloh tomonidan. Ko'p darslarimizda takror qilganmiz, yalinib beriladigan narsa emas. Banda hidoyatga tashnalik qalbida paydo bo'lsa, Alloh shularni hidoyat qilishligini xohlagan. Hidoyatni xohlamagan qalblarni ularga yalinib hidoyatni berishligini xohlamagan. Hidoyat bu xohlasa ham xohlamasa ham beriladigan arzon narsa emas. Alloh o'zini xohlagan bandasini hidoyat qiladi. Ya'ni hidoyatga qalb bilan tashna bo'lgan kishilarni hidoyat qiladi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam kishilarning hidoyatiga haris edilar. Har bir Allohning yo'liga da'vat qiluvchi kishi ham haris bo'ladi kishilarning haq yo'lda bo'lishligiga. Ammo ularning hidoyat qilishlik inson ixtiyoriga berilgan emas. Hatto payg'ambar ham hech bir kishini, ya'ni xohlagan kishini hidoyat qila olmaydi. Payg'ambarning vazifasi Allohning hukmini o'zgartirmagan holatda yetkazishlikdir. Shuning uchun har bir da'vat qiluvchi kishi ham odamlarning to'g'ri yo'lga tushib qolishligiga haris bo'lishligiga bir sababi bilan kishilarga Alloh tomonidan bo'lgan hukmlarni o'zgartirib gapirishlikka o'tmasligi kerakdir. Allohning hukmini o'zgartirmagan holatda yetkazishlik kerak. Hidoyat qilishlikni Alloh subhanahu va taoloning o'ziga qo'yib qo'ymoqligi kerak. Agar hidoyat qilish har bir kishining qo'lida bo'lganda, har kim o'zining yaxshi ko'rgan kishilarni to'g'ri yo'lga solib olgan bo'lardi. Agar bu kalimani voqeaga olinsa, kishi o'zini yaxshi ko'rgan, o'zining qarindoshlarini haq yo'lga solib olgan bo'lardi. Shuning uchun ham Alloh subhanahu va taolo tomonidan bo'lgan hukmni yetkazishlik o'zgartirmagan holatda har bir Allohning yo'liga da'vat qiluvchi kishining vazifasidir. Bundan qolgan ishlar uning vazifasiga kirmaydi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning huzurida Madina Munavvaraga kelganlardan keyin bu kishining haq yo'llari g'alaba qilgandan keyin munofiqlar toifasi vujudga keldi. Munofiqlar islomning shavkati bo'lgandan keyin vujudga kelishdi. Makka mukarramada munofiq yo'q edi. Chunki Makka mukarramada islom zaif edi. Musulmonlar zaif edilar. Ularga dushmanlik qiladigan odam oshkor dushmanlik qilaverardi. Madina Munavvaraga kelganlardan keyin islomga o'ziga xos bir quvvat paydo bo'ldi. Bunga oshkor dushmanlik qilishlikka ba'zi qalbida maraz bo'lgan kishilarning quvvati yo'q bo'lib, ular maxfiy suratda hujum qilisha boshladi. Ana bu munofiqlar Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning huzuriga kelishganda, ular bizni vujudimiz, hamma ishimiz sizga itoat deb aytishardi. Ammo Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning huzurlaridan ketishganlardan keyin ular munofiqligini qilishardi. Mana bu holatni Qur'oni Karim bayon qilib va yaquluna ta'a. Fa iza barazu min indika bayyata ta'ifatun minhum ghayra alladhi taqul. Wallahu yaktubu ma yubayitun fa a'rid anhum va tawakkal ala Alloh va kafa billahi vakila. Ular aytishadiki, ta'a, ishimiz itoat. Sizga tamomiy itoat qilishlik deyishadi. Sizni huzuringizdan chiqqan vaqtlarda
oldingizdan ketishganlardan keyin ularning bir toifasi aytgan so'zidan boshqa narsalarni ya'ni tartiblaydi. Kechasida ular aytgan so'zining aksiga muvofiq ish qilishadi. Uning aksi haqida maslahatlar qilishadi. Alloh subhanahu va taolo ular kech vaqtida o'zlarining qilayotgan maslahatlarini yozib turadi. Bu kalima bilan Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni xotirjam qilyapti. Siz ularning kechasidagi sizning zararingizga, ashablar zarariga, islomning zarariga qilayotgan maslahatlaridan qo'rqmang. Fa'arid anhum, ular bilan mashg'ul bo'lishlikdan yuz o'giring. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning olib kelgan yo'llari munofiqlarning, ya'ni kishilarning zohirlarini qabul qilib, qalblarini Alloh subhanahu va taologa topshirish edi. Ular tillari bilan iymon keltirdik desa, ularning iymon keltirgan kishilar foydalanadigan narsalar bilan foydalantirishligidir. Lekin shu bilan birga u kishi nihoyatda hushyor edilar. Islom tarixida biror bir munofiqni Madinaga hokim qilib ketmaganlar. Ularni yaxshi taniganlar. Lekin zohirlari bilan kifoyalanib, ularning maxfiy qilgan ishlariga zarar, ular jazo bermasdilar. Ularga mashg'ul bo'lishlikdan yuz o'g'iring va tavakkal alalloh, Allohga tavakkul qiling va kafa billahi vakila, Alloh sizga yordamchi bo'lishlikka kifoya qiladi. Ba'zi vaqtlarda ham munofiq bo'lgan kishilarning haqida xabarlarni ba'zi musulmon birodarlar yetkizib qolgan vaqtda ham ularning ba'zi nayranglarini bilamiz birodarlar. Lekin Alloh subhanahu va taoloning rasuliga bergan ta'limi ulardan yuz o'g'iring, o'zingiz ishingiz bilan mashg'ul bo'ling deyapti. Allohga tavakkul qiling, Alloh yordamchilikka kifoya qiladi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam islomni tushuntirish, islom da'vatini oldiga surish, islom jihodini oldiga surishlik bilan mashg'ul bo'ldilar. Munofiqlar kun sayin o'zi sinib boraverdi. Alloh yordamchilikka kifoya qildi. Alloh qiyomatgacha yordamchilikka kifoya qiladi. Munofiqlarning va mushriklar, kofirlarning ularning shubhalari Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga nozil bo'lgan Qur'onni o'zi yozib olgan deyishardi. Hozirdagi kofirlar ham shunday e'tiqod qilgandek. Qur'oni Karim Alloh subhanahu va taolo tarafidan Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga 23 yil muddatda nozil bo'ldi. Voqeadagi hamma voqealarni hal qiluvchi oyatlar nozil bo'ldi. Qiyomatgacha bo'lgan islom millatiga bu dastur bo'ldi. Qur'oni Karimning hech bir madrasada o'qimagan, xat yozishni bilmagan zot tarafidan tilovat qilinishligi o'zi katta bir mo'jiza edi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning xalqlarga Qur'oni Karimdek mukammal, hamma tarafdan komil bo'lgan oyatlarning tilovat qilinishligi o'zi mo'jizalikka kifoya qilardi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam yoshliklaridan Quraysh qabilasining ichida oshkor holatda o'sgan edilar. U kishi yetim qolgan edilar. Biror bir madrasada o'qimagan edilar. Biror bir harfni umrlarining oxirigacha tanimadilar. Qur'oni Karim u kishini sifatlarini yod qilinganda ummiy deb yod qildi. Ya'ni xat yozishni bilmaydi deb. Xat yozishni bilmaslik yer yuzidagi hamma insonga nuqson bo'lsa, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga mo'jiza bo'ldi. Alloh u kishining xat yozishlikni bilmasligini iroda qildi. Hujjatni quvvatlik qilishlik uchun xat yozishni bilmagan kishidan Qur'oni Karimning tilovat qilinishligi kishilarning iymonlariga, iymon keltirishlariga yana ham yo'lni yaqinlashtirishligi kerak edi. Shunchalik hujjat quvvatlik bo'lishligiga qaramasdan yer yuzining hamma fasih olimlari,
hayot nizomlarini tuzgan kishilar hammalari Qur'oni Karimning tuzgan hayot yo'lini bilan ajablanib kelmoqda hozirgacha. Mana bu Qur'oni Karimni hatto shu vaqtdagi kofirlar ham qiyomatgacha bo'layotgan kofirlar inkor qilganlaridek inkor qilishardi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning o'zi yozib olgan deyishardi. Alloh subhanahu va taolo mana bu holatni bayon qilib afala yatadabbarunal Qur'an Qur'onni tadabbur qilib tafakkur qilishmaydimi? Walau kana min indi g'ayrilloh labajadu fihi ixtilofan kaseera. Agar Allohning huzuridan bo'lmaganda, boshqa o'rindan bo'lganda, inson tomonidan bu Qur'on yozilganda Qur'onda ko'p qarama-qarshiliklarni topgan bo'lishardi. 1400 yildan beri Qur'oni Karimning bitta harfi o'zgarmasdan saqlanib kelyapti. Qur'onni yo'qotishlikka son-sanoqsiz dushmanlar bo'lishligiga qaramasdan. Xususan bu diyorlarda Qur'onni yoqib, Qur'onni suvlarga tashlatib, hatto o'lim xavfidan qo'rqib Qur'onni qabrlariga ko'mgan ming-ming voqealar bo'lishligiga qaramasdan Qur'oni Karim hozirgacha har bir xonadonda saqlanib kelyapti. Mana bu Qur'onning butun dunyo hamma o'rganib, bu Qur'ondan biror bir xatoni topgani yo'q haligacha. Topolmaydi ham qiyomatgacha. Dunyodagi tuzilgan qonunlarning hammasi haftada o'zgaryapti. Bu qonunlarni tuzgan odamlar tarixda la'natlanib qolyapti. Ammo Qur'oni Karimning tuzgan qonuni biror bir qonun o'zgarmasdan kelyapti. Qur'onni tadabbur qilishmaydilarmi? Lekin Qur'on bir katta bir o'qiyonuski, bundan har bir kishi o'zining idishiga yarasha sug'oriladi. Qur'oni Karimni adabiy tarafini hisobga olganda, Qur'oni Karimning ilmiy taraflarini olganda, Qur'oni Karimning hayot yo'lini tuzganligi taraflarini olganda, Qur'oni Karimning bir-biriga bog'langan lafzlari, so'zlarini hisobga olib, har bir sohadagi kishi Qur'onning kalimotlaridan ajablanib kelmoqda. Lekin Alloh subhanahu va taolo tarafidan ekanligini bilganda insondan taajjub ketadi. Chunki butun olamni ajoyib qilib, ajablanadigan qilib yaratgan zot shu Qur'onni tushirgandir. Shu Qur'onni tadabbur qilishmaydimi? Agar Alloh tarafidan bo'lmaganda ko'p qarama-qarshiliklarni topishgan bo'lardi. Mana bu Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga nozil bo'lganligi mana bir bu kishining ummiy bo'lishliklari bilan Qur'onning bu kishidan tilovat qilinishligi, undan tashqari xat yozishlik shoyi bo'lmagan millatda qalblarda saqlanib qolib, Qur'oni Karimni hammasida biror bir harfiga putur yetmagan holatda qiyomatgacha saqlanib qolishligi bu mo'jizalikka o'zi kifoya qiladi. Hali boshqa mo'jizalar dan tashqari. Wa idza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawf adha'u bih wa law radduhu ila ar-rasuli wa ila uli al-amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان الا قليلا mana bu ham Qur'oni Karimning qisqa bir oyatda musulmon jamoadagi ya'ni xususan musulmon lashkarlaridagi kuchlik bir nizomni qisqa bir oyatda balki bir oyatning ba'zisida bir qismida to'la oyat ham emas balki uning ozroq qismida shu nizomni
bayon qilishligi ham Qur'oni Karimning mo'jizalaridan bittasidir. Musulmon jamoa ichida har xil kishilar kirib olishligi tabiiydir. Bular musulmon jamoaning quvvatlik bir birlik bilan turgan holatini ko'ra olmaydigan kishilar bo'lishligi tabiiydir. Shuning uchun musulmon jamoa qattiq bir tashvishga ro'baro bo'lib hozirlik ko'rib turgan vaqtda ularning hushyor turishliklarini ko'ra olmaydigan kishilar ularning o'rtalarida hamma yo'q xotirjamlik, bunday turishlarga hojat yo'q deb xotirjam qilib dushmanga yem qilib berishligi ham mumkin. Ba'zi holatlarki musulmon jamoa juda xotirjam bo'lib turgan vaqtda ularning o'rtasida bir tashvishni tug'dirib, shu tashvish bilan ularni parokanda bo'lishliklariga sabab bo'lishligi ham mumkin. Mana bu holatda Qur'oni Karim bizga qanday munosabatda bo'lishligimizni ta'limini beryaptiki, agar musulmonlarga xotirjamlikdan biror bir ish kelsa, ya'ni xotirjamlik buyrug'i kelsa, hushyor turishgan vaqtlarda, yoyinki bir xotirjam turishganlarida tashvish bir buyrug'i kelsa, ada'u bih, ba'zi kishilar buni shoya qilishadi. Valav radduhu ila rasul, agar bu xabarni eshitishlari bilan payg'ambar huzuriga olib borishsalar, av ila ulil amri minhum, yo o'zlarining peshvolarini huzuriga olib borishsalar, la'alimahul ladina yastanbitunahu minhum, buni tekshirib ko'radigan kishilar haqiqatini bilishadi. Ana shunday xabar bo'lgan vaqtda bu xabarni shoya qilishlik xotirjam turgan jamoaga tashvish paydo qilishligi mumkin. Yoyinki hushyor bo'lib dushmanga hozirlik ko'rib turgan jamoaga bir susayishlikni paydo qilib qo'yishligi mumkinki, xotirjam bo'linglar degandan keyin. Keyin bularning yana qaytarib buyruq bilan hushyor qilishlik mumkin bo'lmay qoladi. Avvalgi suratda. Mana bu vaqtlarda eshitilgan xabarni tekshirib ko'radigan kishilar huzuriga oborishlikka Alloh subhanahu va taolo ta'lim beryapti. Ular tekshirib haqiqatini bilishganlardan keyin mana bu narsa haqiqati ma'lum bo'ladi. Mana bu oyatga muvofiq bo'lgan jamoalar olamda ko'pdir birodarlar. Hozirgi vaqtda ham ko'p xabarlarni har taraflarga tarqatayotgan kishilar nihoyatda ko'p. Hatto butun xabarlarni hech qanday bir tashvish tug'ilmagan jamoalarning ichida vahimalarni paydo qilib, ularni parokanda qilayotgan yahud tabiat bo'lgan odamlar ko'pdir ana. Biror bir narsaga hushyorlik, hozirlik ko'rib turgan vaqtda xotirjam bo'lishlikni ularga aytib, nihoyatda hech gap yo'q deb ularni susaytirib qo'yadishlikka sabab bo'layotgan maraz jamoalar ham yo'q emas birodarlar. Shuning uchun mana shunday vaqtlarda o'zlarining peshvolarini oldiga borib, shu xabarni eshitdim deb shoya qilmasdan buni tarqatib bildirishlik Qur'oni Karimning ta'limiga muvofiq ish bo'ladi. Xususan bu musulmon lashkarlarining o'rtasida bo'lsa, yana ham bu zarurroq bo'ladi. Qur'oni Karim bu bunday nizomlarni o'rgatishlik bilan bo'lgan fazlini minnat qilib, valavla fazlullohi alaykum va rahmatuhu lattaba'tumush shaytona illa qoila. Agar Allohning fazli sizlarga bo'lmasa, rahmati bo'lmaganda sizlar shaytonga ergashib ketgan bo'lardinglar. Bunday holatlarda shaytonning vasvasasiga ergashmaydigan kishilar ozchilikni tashkil qiladi. Bunaqa vaqtlarda umumiy odamlar ko'p bunday vasvasalarga ergashib ketib qoladi. Ana dinni parokanda qilaman degan shayton tabiat bo'lgan odamlar xalqlarning o'rtasiga vasvasalarni soladi. Agar shunday holatda turadigan bo'lsanglar deb haqiqatchilarga sizlarning boshingizga kulfatlar tushadi degan vahimalarni soladi. Mana bu vahimalar bilan kishilarni o'rtalarini parokanda qilib tashlaydi.
Qur'oni Karimning mana bu nizomini agar hayotga tatbiq qilinsa, kishilar nihoyatda xotirjam va bir tarafdan xotirjam bo'lsalar, ikkinchi tarafdan hushyor bo'lib yashashadilar. Hozirgi vaqtda ham atrof musulmonlarini bularning parokandaligi haqida berilayotgan ko'p xabarlarning hammasiga ishonmaslik kerak. Ularning o'rtalarida ixtilofotlar bo'lyapti degan xabarlar hammasini gap qilib tarqatib yurmaslik kerak. Qur'oni Karimning bu ta'limiga zid bo'ladi. Bu narsani haqiqatini biladigan kishilardan so'rab o'rganmoqli kerak. Dunyoning hammasi birodarlar o'zining maqsadini ro'yobga chiqarishlik uchun har xil xabarlarni tarqatadi. Xususan musulmonlarning o'rtasida har xil bir xabarlarni tarqatib ularni parokanda qilishlikka hozirgi dunyodagi hamma islomdan boshqa jamoalar harakat qilyapti. Bu narsani musulmonlar yaxshi his qilmoqlari kerak. Mana bu oyat hozirgi voqeamizning xuddi hozir shu Qur'oni Karim oyati nozil bo'lgandek bizi ustimizdagi xabardir mana. Mana bunday holatlarda musulmon jamoa peshvosining oldidan tarqalib ketib qolishligi mumkin. Peshvoning hatto yakka o'zi qolishligi ham mumkin shunday jamoalarda. Xuddi Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning shunday fidoi ashablari ham ba'zi Uhud g'azotlarida, Xandaq g'azotlarida bularga bo'lgan tashvishlar, har xil xabarlarning natijasida ko'p kishilar uchining atroflaridan ketib qolishdilar. Alloh subhanahu va taolo bunday holatda Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga mana bu oyatlarni nozil qilib, u kishini xotirjam qilardi. Faqotil fi sabilillah. Allohning yo'lida o'zingiz jang qiling. Ketsa ketsin hammalari. La tukallafu illa nafsak. Faqat o'zingizlar Allohning yo'lida jang qilib jihad qilishlikka o'zingiz taklif qilinasiz. Va harrizil mu'minin. Sizni vazifangiz odamlarni majbur qilib Allohning yo'lidagi haqiqat jihadiga chaqirishlik, xolos targ'ib qilish. Ularni targ'ib qiling xolos, ularni majbur qilib yetalashmas. Sizni Alloh yo'lida o'zingiz jang qiling. Faqat siz o'zingiz taklif qilinasiz. Allohga iymon keltirgan kishilarni targ'ib qiling Alloh yo'lida jang qilishlikka, jihodga. Mana bu oyat Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning qanchalik qiyinchiliklarni kechirganligini bildiradi birodarlar. Inson hayotda haqiqiy bir Alloh yo'lida jang qilayotgan, Alloh yo'lida kurashayotgan, haqiqat yo'lida kurashayotgan kishining yer yuzida tanho qolishligi ham mumkin birodarlar. Mana bu vaqtda Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga nozil bo'lgan bu oyatni bir tadabbur qilmoqligi kerak. Ana bu vaqtda xalqlar uchun bu xalqlar bunday kishilar emaski, xalqlar uchun yaxshilikni butun vujudingiz bilan xohlasangiz, xalqlar sizni uradigan holat bo'ladi birodarlar. Shu xalqlar uchun agar bir odam Allohning yo'lida kurashsa, bu xalqlar hammasi bilmagan vaqtda uning qalbidagi ozuqa tugab qoladi. Lekin Alloh yo'lida agar bir o'zi kurashsa, Alloh tarafidan kelayotgan madad tugamaydi birodarlar. Shuning uchun har bir kishi tarixda mana millat yo'lida kurashayotgan kishilar bo'ldi. U millat yo'lida kurashayotganlarni millat tanishlikdan uzoq birodarlar. Millat tanimaydi. Shuning uchun ular men bular uchun shunchalik yaxshilik qilsam meni tanishmayapti deb o'zining kurashidan qaytadi. Millatchilik harakatlari hammasi johiliy harakatlar. Agar bir har bir narsada o'zingiz sharafli bo'lishligingiz uchun agar kurashsangiz, u sharaflik bo'lishlik hammaga kurashda nasib bo'lmaydi birodarlar. Sharaflik bo'lmay, o'zining obro'si ketayotganligini ko'rgandan keyin bu kurashlar ham to'xtab qoladi. Ammo Alloh yo'lida bir odam kurashsa, u yer yuzida yakka qolgan holatda ham yer yuzining hammasi atrofida to'planib turgandek his qilaveradi. Lekin ba'zi vaqtda insonlik zaiflik bilan
özüde kuvvetsizliğini his kılgen vakitte Kur'an-ı Kerim'nin bana bu ayetlerini tedabbür kılmalı gerek ki hatta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e şu ayet nazır oldu. Şun bilen birge Allah subhanehu ve teala'nın kuvvetli zat ekelliğini işare kılıyordu ki yenge ayet Asallahu en yekuffe be'sellezine keferu vallahu eşeddu be'sen ve eşeddu tenkile. Mümkün Allah kafirlerinin zarbesini kaytarar. Allah zarbesi kattık bulgen ve kısas alışlığı kattık bulgen zattır. Siz müminlerini targıp kılın halas öziz Allah yolu da küreşin degen ayet nazır oldu. Mene bu ayetten biz bilemiz ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kançelik bir kıyınçiliklerini kötergelliklerini. Şu münasebet bilen men şunu aytib o'tmoqchiman ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ağır küllerini körgen Bedir gazatı bulgen joyga şu seferde barılgen buldu. Bedir gazatı bulgen joyda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemge tepelikke bir ariş yani bir kepe tikildi. Ashablar ettiler ki eğer biz şehit bulup gitsek siz kalışız gerek deyiştiler. Şunun için bir çetke belentlikke bir ariş yani bir kepe tikildi, şu çadırda oturdular. Kecesi bilen uhlamadılar. Şu çadırda dua kıldılar. Şu çadırları tikilgen orunda hazır Mescid-ül Ariş varken Allah subhanehu ve teala şu yerde bir namaz okşuluğunu nasip kıldı. Mescid-ül Ariş yani çadır mescidi deyip eteledi. Şu mescidde keçkurun bilen Allah subhanehu ve teala'yı yığladılar. Yığlap şimdi dualarının ahirde ettiler ki Allahümme in tehlik hadihil isabe len ta'bede dediler. Ebu Bekir radiyallahu anhu yenler dedi. Hasbuka dediler. Bas Allah icabet kıladı daiz dediler. Ayettiler ki yeryüzde hamma musulman şu aldılarda türgen 300 kişiden göre köprak cemaiydi. Başkam Allah'ını yekkeligiye, Allah'ını yekke de biledigen birer başka cemaa yoktu bir yerden başka. Ayettiler ki şu cemaa eğer halak bulup gitse senge indi kaytip ibadet yeryüzü de yokaladı Rabbim deyip sığındılar. Ana Allah subhanehu ve teala'ya şu yalvargen çadırları da dualar icabet buldu. Kuvvette hem, sonda hem netçi beraber köp bulgen müşrikler cemaası şu yerde birinci mertte İslam tarihi de mağlubiyet güçledi. Mene bu narsa Allah subhanehu ve teala'nı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemge öziz can kılın degen ayetti. Ve eğer sizin etrafizden ketip kalsa şu gayezde kalın degenli. Ve şun bilen birge Allah'ın zerbesi kattık zat ekelligini. Mene bu vakiyede körüngen buldu biraderler. Şunun için hem her bir kişi Allah'ın yolu da küreş etken kişi özinin gayesi de sadık kalmalı gerek. Korkutadigan narsalar bilan qo'rqib, yo qiziqtiradigan narsalar bilan qiziqib aldanib qolmasligi kerak. Alloh subhanahu va taolo hammamizni ham Alloh rasuliga itoat qiladigan kishilardan qilsin. Va Allohning yo'lida tolmasdan kurashadigan kishilardan qilsin. Faqat Allohning yo'lidagina kurashadigan kishilardan qilsin. Alloh subhanahu va taolo boshqa bir har xil jamoalarning aldoviga aldanmaydiganlardan qilsin. Amin. Alloh subhanahu va taolo islomga quvvat bersin. Amin. Musulmonlarning hammasini qalblarini Allohning yo'lida kurashadigan qalb bo'lishligini Alloh subhanahu va taolo hammalariga nasib qilsin. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Dua kılaylik Allah subhanehu ve teala şu Müslümanların şu maksadlarımızı ruhu yapka çıkışlıkta Allah özü medet versin. Allah subhanehu ve teala bizi camiyede hem bazı bir kişilerimizi İslami bir maksadları var şu maksadlarını Allah da ruhu yapka çıkarsın. Şer'i maksadlarını ruhu yapka çıkışlıkta Allah özü medet versin. Bunca karşı bol etken kişilerde Allah özü kifaya kısın. Allah subhanehu ve teala daim özünün medetini üzmesin. Sallallahu aleyhi ve sellem. Bu ayette özüden korkuşlukke büyüyüpti.
iymon keltirgan kishilarni chaqirib, ey iymon keltirgan kishilar, Allohdan qo'rqinglar. Va Allohdan qo'rqishlikni belgisi bu to'g'ri so'zni so'zlash ekanligiga ishora qilyapti. Va qulu qawlan sadida, to'g'ri so'zni so'zlanglar. Ya'ni har bir narsani haq nohaq bo'lgan o'rinda muhosama munozara bo'lgan vaqtda shu haqni gapirishlikni odat qilmoqligi kerak. Bu insonning mu'min kishining Allohdan qo'rqishligini belgisidir. Agar insonda taqvo sifati topilsa va shu taqvoning alomati bo'lgan har bir o'rinda hech qanday malomatchining malomatidan qo'rqmagan holatda haq so'zni so'zlasa, Alloh subhanahu va taolo uning amallarini o'nglab qo'yadi. Mana bu amallari o'nglagandan keyin insonning gunohlarini mag'firat qiladi. Bu Alloh subhanahu va taologa va rasuliga bo'lgan itoatning belgisidir. Allohdan qo'rqish va Allohning yo'lida haq so'zni so'zlashlik Allohga va Alloh rasuliga itoat qilishlikni hayotdagi belgisi bo'lsa, qiyomatda dunyoda ham oxiratda ham katta bir najot topishligini Alloh subhanahu va taolo muqarrar ekanligini bayon qilyapti. Ya Rabbal mustad'afin najjil mustad'afin fi